Parkwooddan yo'l olmadim, diqqat bo'lyapsizlarmi? Diqqat olmanglar o'rtoqlar, sizlarga bitta zo'r variant topib qo'yganmiz. Lokatsiya Mirobod, Rossiyskiy posolstvo и Parkwoodda shundoqqina qarshisida. 9 qavatli binoni 7-etaji, 4 xona o'rtoqlar. 91 kvadrat hujjatda aslida kattaroq. Uyi o'zini avtoturargohi, частный, и shundoqqina bolalar o'ynash maydonchasi ham yonginasida, maktab, bog'cha, korzinka barcha qulayliklarga ega. Qiziq bo'lsa o'tkazmanglar, olib kirib ko'rsatamiz. Rosli, prixoshka, kattalik ko'rasizlarmi? O'zini shunaqangi shkoflarigacha qildirib qo'yilgan. И yonginasida birinchi xonasi zal. Tashqariga qaragan o'zini oynalari bilan ko'ryapsizlar. Buni yonginasida разделный санузел, hojatxonasi. И buni yonidan bemalol oshxonaga o'tsa bo'ladi. Ko'ryapsizlar, tapchan qilib, o'zi milliycha choy ichishlik uchun sharoit qilib qo'yilgan. Kuxnya veranda 2 ga bo'lingan, kuxnya yarmiga ayol qizlarimiz bemalol ishlashligi uchun chevorxona qilib foydalanishyapti ekan. Buni yonidan, ya'ni kirganimizda to'g'rida bitta zal ko'ryapsizlar, uy kosmetika holatda. Agar 10 ga yuradigan bo'lsangiz kirganingizda bitta xonasi, bolalar yotoqxonasi qilib foydalansa bo'ladi. И to'g'riga o'tadigan bo'lsangiz hammomi ko'ryapsizlar. Buni yonidan yana родительский spalniga o'tsa bo'ladi. Qaranglar, детский plashatkasi и shaxsiy avtoparkovkasi shundoq ko'rinib turar ekan. Mebellari shunaqangi chiroyli qilib yasattirib qo'yilgan ekan. Parkwood yonidan uy so'raganlar uchun idealniy variant. Mirobod, narxi 139 ming. Quyidagi raqamlarga aloqaga chiqib, batafsil ma'lumotni olib, savdolashsanglar bo'ladi.